Xotinning ishi nima? Bizga zo'r bola tug'ib, zo'r bola tarbiya qilib bersin. Zo'r ovqatlar qilib bersin. O'rgansin 50 xil, 60 xil ovqat. Kiyimlarni zo'r qilib yuvib, sasitmasdan zo'r qilib dazmol qilib bersin. Biz uyga kelishimizga yasanib, xurliqo bo'lib bizni kutib olsin. Sas xalat kiyib, o'ziga qaramasdan qiyshayib kutib turmasin. Ko'chada o xurliqoni ko'rib kelsak-u, xotinimiz uyda qiyshayib, sasib yotsa, yoqadimi shu xotin bizga? Bo'lganim shu deydi. Rasvo, sen bo'lganim shu desang, nima bo'ladi keyin er? Yo ko'chada bitta fohishaga ilakishadi. Er bermoq, jon bermoqni ko'ylab yuradi, o'z eriga qaramaydi. Boshqa uylanmasa, yana ko'ylab yuradi eniga. O'laman, qolaman deb. Qara o'zingga. Eringni parvarish qilib qo'y, zo'r muomala qil, qovog'ingni soma, o'lyasang ham tirjayib tur eringga. Xo'p degin, boshingni ek. Kim gapiradi bularga? Agar bir erkak o'zini ayolini yaxshi ko'rsa, bu unga berilgan Allohning ne'mati. Bu unga berilgan Allohning rizqi. Chunki shunday kishilar ham bor, ayolini yomon ko'radi, lekin yashashga majbur. Bolalarini onasi bolalarim deb yashashga majbur, lekin yaxshi ko'rmaydi. Bilasizmi bu qanaqa mashaqqatli hayot bo'ladi. Ammo payg'ambarimiz Hadijcha onamiz yaxshi ko'rgan va bu ulug' ne'mat deb qaralgan. Agar erkak ayoliga bo'lgan muhabbat bilan rizqlangan bo'lsa, Alloh taoloning unga bergan katta inomi. Birodarlar, agar erkak haromdan ko'zini tiysa, albatta ayolining muhabbati bilan rizqlanadi. Ishonaveringlar. Agar erkak ko'zini fahshdan, zinodan tiysa, albatta ayoliga nisbatan qalbida muhabbat paydo bo'ladi.